في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني، وبذكرك يا ربي أرقى دوما بالرسول. U pokdir. Okean ovozini eshiting. To'lqinlarni parcha-parcha bo'lishiga quloq soling. Ko'ring. Allohning yaratganini ko'ring. Sen ustida o'tirgan milliardlagan qum zarralariga qara. Bizni o'rab turgan daraxtlarga qara. Hammasi uning yaratgani. Yer bo'ladimi? Okean bo'ladimi? Daraxtlar bo'ladimi? Hayvonlar bo'ladimi? Inson bo'ladimi? Jin bo'ladimi? Payg'ambarlar bo'ladimi? Farishtalarmi, Jabroilmi, Isrofilmi? Hammasi o'ladi. Alloh azza va jalladan boshqa. Har bir jon o'ladi. Har bir jon o'ladi. Alloh azza va jalladan boshqa. Hech bir narsa o'rnidan siljimaydi, to'xtamaydi, yaralmaydi. İllo uning izni bilan. Uning mavjudotlari mukammaldir. Uning payg'ambari mukammaldir. Uning dini mukammaldir. Uning rahmati mukammaldir. Shuningdek, uning jazosi ham mukammal, birodarlarim. Qiyomat kunida Odam alayhissalomdan boshlab eng oxirgi o'ladigan insongacha hamma Allohning qarshisida tik turadi. Jinlar ham u 50 ming yil davom etadigan kunda Allohning ro'parasida turishadi. Quyosh bizning boshimizdan 1 mil masofagacha yaqin keladi va biz o'zimizning terimizga cho'kib ketamiz. Keyin Alloh azza va jalla chaqiradi va jahannam olovini olib keladi. U farishtalarga do'zaxni oldinga olib kelishni buyuradi. Buni tasavvur qiling. Yetmish ming arqonlarda. Har bir arqonda yetmish minglab farishtalar. Bu 4 milyar 900 milyon. Bu 4 milyar 900 milyon farishtalar. So'ng ular xuddi ularga buyurilganidek jahannam olovini sudrab olib keladilar. Va biz buni ko'rib turamiz. Buni ko'rib turamiz. Jahannam kofirlar va gunohkorlarni birinchi marta ko'rganida u g'azabdan yonadi. U g'azabdan yonadi. Jahannam olovi gunohkor va kofirlarni ilk ko'rganda shunday ovoz chiqaradiki 4 milyar 900 milyon farishtalar arqonlarini qo'yib yuboradilar. Alloh azza va jalla bularni hammasini Qur'onda aytib o'tdi. Har biri insonlar, jinlar va farishtalar qachonki jahannam olovi g'azabdan yonganda har bir jon qo'rquvdan tiz cho'kadi. Qo'rquvdan tiz cho'kishadi. Ammo bu hali qo'rqinchlisi emas. Alloh do'zaxga va'da berganki, seni to'ldiraman. Men seni to'ldiraman. Men seni to'ldiraman. To'ldingmi? Yana joy bormi deb so'raydi. Va u Allohga aytadi, "Ber. Yana bormi? Yana bormi?" Men shu uchun mo'ljallanganman. Men shu uchun yaratilganman. Ularni tashla. Yana bormi? Alloh nimaiki qilgan bo'lsa, mukammaldir. U mavjudotlaridan mukammal. U rahmatidan mukammal.
va u jazosida mukammaldir. Ey iymon keltirganlar, o'zingizni va ahllaringizni yoqilg'isi odamlar u toshlardan bo'lgan jahannam olovidan saqlang. Kechiktirmang. Vaqt keldi.